Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilarimiz, akalar, opalar, tinchmisizlar, omonmisizlar? Biz bugun Namangan viloyat, Namangan tuman Toshbuloqdamiz. Xudo xohlasa, ishimizni yakunladik, akalar. Sizlarga ozgina video обзор qilishga qaror qildik. Katta tumbalar bilan o'ziga yarasha hashamatli bo'lib, chiroyli bo'lib chiqdi aka fasonimiz. Akalar, xizmatlarimizni vodiy bo'ylab ko'rsatib boryapmiz. Mana qariyb 2 yildan, 3 yildan beri. Xudo xohlasa, ustalarimiz ishlariga bemalol garantiya bera olamiz. Materiallarimiz ham garantiyali, Best firmaniki. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin, akalar. Agar vodiydan bo'lsangiz, 5 metrmi, 10 metrmi o'ylanmasdan telefon qiling. Xonadoningizga olib borib o'rnatib beramiz. Muammo yo'q. 10 dan ortiq fasonlarimiz bor. Sizlar uchun eng oddiylari 250 mingdan boshlab 1 milliongacha fasonlar bor. Tanlashingizga qarab narxlari kelib chiqadi. Ayni daqiqalarda ko'rib turgan fasoninglar 1 metri 430 ming so'mdan tayyor bo'ldi, akalar. Endi joyingiz katta kichikligi, materialni firmasi, qalin yuqaligi qarab 1-2 so'm plus minusga yuradi. Shuning uchun qolgan ma'lumotlar telefon qilib bog'langaningizda atroflicha tushuntiramiz, xudo xohlasa. Xonadoningizga yana ham ko'rk bag'ishlaydi, aka. Juda ham chiroyli, богатый ko'rsatadi. Qilingan barcha yevro remont, barcha remontlarga hamohang tarzda o'ziga yarasha bir go'zallik taqdim eta oladigan fasonimiz, akalar. Murojaat qilinglar, telefon raqamlarimiz ekranda bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, akalar. Xonadoninglarda ko'rishguncha.